Odam semirishi nimalarga bog'liq? Qoida tariqasida sog'lom insonning iste'mol orqali qabul qilingan energiyasi, jismoniy va aqliy mehnat orqali sarflayotgan energiyasidan ko'p bo'lsa, ortiqcha vazn paydo bo'ladi. Yog' va mushak massasi barobar ortishi uchun oqsil, yog', uglevodlarning yuqori miqdori talab etiladi. Sut, tuxum, baliq, go'sht, loviya, oq non, makaron, turli butqalar, o'simli va hayvon yog'lari ushbu moddalarni o'zida ko'p miqdorda saqlaydi. Ovqatlanish vaqtida suv iste'molini kamaytirgan ma'qul. Depressiya, stomatologik muammolar, hazm a'zolaridagi kasalliklar, infeksiyalar va parazit gelmintlar, gormonal buzilishlar, kam hollarda yurak yetishmovchiligi, nevrologik va onkologik kasalliklar harakat va iste'mol nisbatidan qat'iy nazar vazn yo'qotilishiga olib keladi.